Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mening ismim Gulnora Azimjonova. Men shu kompaniya bilan tanishganimda, mana shu nano balzamlar bilan tanishib chiqqanimda, bu barcha kasalliklarga davo bo'lishligi haqida eshitib, bunga qiziqib qoldim. Qarasam 100% tabiiy mahsulot ekan, mutlaqo zararsiz. Hiç qanday farm mahsulotlar bilan reaksiya kirishmasligi ham menga yoqdi. Menda tashxis qo'yilishicha poliartrit bor, bo'g'im shamollashlari, astroxondroz bor, mastopatiya bor edi. I gormonal buzilishlar bor. Yana buyrakda shamollash bor, bosh og'rig'i bor. Shu bilan birgalikda immunitetim pas, gemoglobinim tushib ketgan. Juda ham holsiz holatda edim. Perfect Vitality'ni, shu balzamlarni birinchi kursini olganimda menda 6-chi kunda mastopatiyadan уже yaxshi natija berishni boshladi. Holsizlikdan butunlay yotoq bo'lib qolgandim. Hech qanaqa ish qilmagan taqdirimda ham har kun borib joyimga yotib qolaverardim, yotib qolaverardim. Hech qanaqa ish qilmasam ham xuddi ertalab tursam kaltaklangandek mana shunday ahvolda turardim. Allohga shukrki, уже bir haftada menda zo'r natijalar bo'lishni boshladi. Oyoqlarim og'riq sezdi. 10 kun, 15 kungacha holsizlanib, og'rib shunaqa bo'lib yurdim. Lekin 15 kundan keyin уже sekin og'riqlarim meni tark etishni boshladi. Nano balzamlarga katta rahmatimni aytmoqchiman, kompaniya rahbarlariga. Shuni yetkizgan, menga tushuntirib, yetkizib qo'yib bera olgan Ozoda xonimga rahmat aytaman, Murodjonga, hammalariga rahmat. Bu mahsulotlardan men faqatgina foyda ko'rdim, hech qanaqa zararini sezmadim. Hozir bir kurs ichib bo'lganimdan keyin mana shu nano balzamlarini Perfecta Lux tozalovchi vositani olib borar ekan. Vitality Lux birgalikda bog'liqlik bilan hujayralar doirasida davolash ishlarini olib borar ekan. Men bunga mutlaqo amin bo'ldim, o'zimda ko'rdim. Hozir bir kurs ichganimdan keyin ikkinchi kursni boshladim. Mana endi xudo xohlasa u bilan birgalikda qo'shib Smart Lux ichmoqchiman. Chunki bundan gormonal buzilishlarni, urologik kasalliklarni davolangan, shu orqali natija olganlarni juda ko'p eshitdim. O'zim yon qo'shnilarimda ham bor bundan natija olganlar. Shunga ishonch hosil qilgan holda buni boshlamoqchiman men. Keyin zubni pastalar, bular juda ham yaxshi mahsulot ekan. Tishlarimda ham shamollashlar bor edi. Kariyesdan natija oldim. Milklarimda shamollash, keyin og'zimda necha yillardan beri shunaqa farzandlarimda ham stomatit bo'lardi. Bundan yaxshi natijalar oldik biz. Farzandlarimga ham ichkizdim. Shamollashlari ancha ketdi. Mana xudo xolasi boshqa bo'g'im kasalliklarim ham, surunkali kasalliklarimdan ham xudo xolasi qutulaman.